Elchinin kızı serialda Sanjar rolünü ijro etgan Engin Ekyurek haqida bugün sizlarga qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilamiz. Video davomida Elchinin kızı serialda Sanjar rolünü ijro etgan Engin Ekyurek haqida qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Videonun boshlashidan avval videoga like bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib Qo'ng'iroqchaga bosib qo'ysangiz, Elchining qizi seriali, aktyorlari va aktrisalari haqida qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Tez kunda efir uzatiladigan Elchining qizi turk serialida Sanjar rolini ijro etgan Engin Ekyurek 1981-yil 12-oktyabr kuni Turkiyaning Anqara viloyatida tug'ilgan. Millati turk, kasbi aktyor, uning otasi ofitser, onasi uy bekasi. Tarix fakultetining bitiruvchisi Engin Ekyurek Turkiyaning yulduzlari tanlov dasturida san'at olamiga birinchi qadamini tashladi. U ilk aktyorlik tajribasini Yabancı Damat seriali orqali oldi. Bu serial uning ilk rol ijro etgan roli edi. U hozirgacha 8 ta seriallarda rol ijro qilgan bo'lsa, 3 ta serialda yordamchi aktyor bo'lib, qolgan seriallarda esa bosh rolda o'ynagan. U bosh rolni 2009-yildagi Bir bulut olsam serialda boshlagan va shundan keyin hozirgacha u bosh rollarda ijro qilib kelmoqda. U faqat seriallarda rol ijro qilmagan. Serialdan tashqari 2014-yil va 2019-yillarda kinolarda ham rol ijro qilgan. Ushbu ikki filmda u bosh rolni ijro qilgan. Barcha u o'ynagan filmlari bilan video oxirida tanishishingiz mumkin. Engin Ekyurek bo'yi 187 metr, vazni 83 kilogram. Hozir esa siz u ijro qilgan serial va kinolar bilan tanishishingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lsangiz, bir-birdan qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Kommentda fikringizni yozib qoldiring. Telegram kanalimiz orqali esa siz yangi videolar haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Manzil kommentariyada bo'ladi. Xayr, salomat bo'ling.